Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Shahrixondagi shifoxona portlash sabab voqea joyida 3 kishi halok bo'ldi. Aniqlanishicha 3-chi qavatli zitereya binosida hodisa oqibatida 1 nafar fuqaro voqea joyida vafot etgan. 4 nafar fuqaro turli darajada tan jarohati olib, tuman shifoxonasiga joylashtirilgan. 3 nafari vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Eslatib o'tamiz, bugun Shahrixonda portlash sodir bo'ldi.